falan şəxslər, Ustan Said, falan kitab, unaqa munaqa deyilsə, asıl ya qaytarılad ulana, har doim, asılga. Bilinməgən adamdan ilim alınmıydı, buldu. Bilinməgən, anıq bulməgən mənbə, ilim mənbəsi bu hesablanmasligi kerek. O'sha asıl. Sebebi bizde asıl var ki, inna hazal ilme dinun fanzuru amman ta'khuduna dinan. Bu ilim din bo'lib hisoblanadi va mana shu dinilarni kimdan olayotganingizni bilinglar. Odam biladi birinchi. To'g'ri bo'lsa oladi. Noto'g'ri bo'lsa tashiydi. To'g'ri yoki noto'g'riligini bilmasa ham tashiydi. Sababi Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, da'ma yaribuki la ma la yarib. Ikkilanib turgan narsani aniq bo'lgan narsaga qo'ygin. Ya'ni tashlash kerak ikkilangan narsani. Aniq narsa bor-ku, alhamdulillah. Ba'zilar aytishadiki, yo'q. Aniq bo'lib turgan narsada kifoya narsa, ya'ni yetarli emas. Har xil joylardan har xil ma'lumotlar qidirmoqchi bo'ladi, ko'paytirmoqchi bo'ladi. Subhanalloh. Bu oldingi bid'at egalarining tariqasi. Ma'lumotlarni ko'paytirish, ustozlarni ko'paytirish, hadislarni ko'paytirish to'g'ri noto'g'riga qiziq farqi yo'q, qiziq bo'lish kerak faqat. Ya bu din qiziq bilan qilinadigan ish emas, bu din vahiy bu. Bu din vahiy. Alloh subhanahu va taoladan bo'lgan vahiy uni. O'sha vahiyni egasidan olinadi. Yo aniq bilasiz, olasiz, yoki aniq bilasiz uni yomonligini tashlaysiz, yoki ikkilanib turasiz, bilmaysiz uni tashlaysiz uni. O'sha asl har doim singdirilish kerak odamlarga, har doim. Bilmasang tashagin, bo'ldi.